Kalabalık kızlarımızga gelecekte yaş, oks işlerde muvaffakiyetler tilaymiz. Hammalaring katta kız, katta yigitler bo'lib, baxtli bo'linglar. Rahmat e'tiborlar. Assalomu alaykum aziz. Hurmatli ustozlar, o'quvchilar, mana bugun o'tiruv kechasi ekan. Hammalaringni yaxshi o'qishlarga kirib ketishlariga tilakdoshmiz. Aziz ustozlar umri uzoq bo'lsin. Hamisha mana shunaqa yaxshi ustozlarni yetishtirib chiqsin. Rahmat sizlarga. Qani guldiroz qarsak chalib qo'yamiz akalarimiz, opalarimizga. Assalomu alaykum ustozlar, akalar, o'quvchilar. Mana bugun bitiruvchilarga omad. Xudo xolasa bular ham bizga o'xshab, shuna akalarimizga o'xshab 25 yillik, 20 yillik kunlarni mas'ullarda nishonlab yurish nasib qilsin. Hammani tabriklaymiz. Rahmat. Endi hozir navbatimizni 9A sinf ijrosida taraqqi tomosha qilamiz ekan, marhamat. Birinchi bor senga qo'yganda qadam bola edi, hali shu juda ham yosh. Mana o'tib ketdi yillar oradan, endi seni tark etaman ko'zda yosh. Xayr ustozlarim, xayr do'stlarim, xayr qo'ng'iroqning so'nggi ovozi. Demak,
Ta'lim maktabining 1A sinf o'quvchisi Asqarboyeva Farzona a'lo o'qishi uchun taqdirlanadi. Thank you.
o'qishga samarali hissasi uchun Usmonov Sobir Hayitovich taqdirlanadi. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida ona xalqimiz va ona vatanimiz oldida, ota-onamiz oldida vatanimizni chin dildan hurmat qilishga va o'zligimizdan, g'ururimizdan va or-nomusimizdan voz kechmaslikka ota-onamiz va oilamiz oldidagi muqaddas yurtimiz oldidagi burchimizni siqqindan ado etishga, halol va pok yashashga qasamyod qilamiz. Rahmat. Aziz ustozlar, kelgan mehmonlar, yana bitta kichkinagina tadbirimiz bor. 79-yilgi akalarimiz, opalarimiz, 84-yilgi akalarimiz, opalarimizning takliflaridan kelib chiqqan holatda ham ota-onalarimiz ko'proq yig'ilibdi. Biz kitob marafonini o'tkazib borgandik. Ayrim sabablarga ko'ra pandemiya sababida ota-onalarimiz kela olmagandi. Mana bugun salgina ota-onalarimiz ko'payib qoldi. Shu munosabati bilan biz xayriya marafonimiz maktabimizning kutubxona fondini boyitish maqsadida o'tkaziladi. Demak, bizning xayriya qutimiz olib chiqilinadi davramizga. Demak, o'quvchilarimizning gulduros qarsaklari ostida 79-yilgi akalarimizni, opalarimizni taklif qilamiz. Marhamat. Gulduros qarsak chalib turamiz akalarimizga, opalarimizga. Yes.
kelishga, chiqishga imkoniyati bo'lgan ota-onalarimiz xayriya marafonimizga o'z hissalarini qo'shadi. Kutubxonamizni boyitish maqsadida. Demak, aziz o'quvchilar, Guldiroz qarsak chalib turamiz. Ota-onalarimizni davramizga taklif qilamiz. Marhamat ota-onalar. Xayriya marafoniga o'z hissasini qo'shadigan ota-onalarimizni taklif qilamiz. Yeah.
ham bizni bilan Nuroydan uyda o'qitgan Xayriya Sultonovaga mingdan-ming rahmat. Mana bizni shuncha ko'rinishga olib keldingiz. Siz bo'lmaganingizda bunchalik bo'lmas edik. 5 sinfdan beri 9 sinfgacha Nilfar opaga ham katta rahmat. Oilangiz baxtli va ikkolaringizga ham hamisha sog' bo'linglar. O'g'illaringiz qizlaringiz baxtiga. Tabrik so'rashim. Assalomu alaykum. Ustoz, ikkalangizga tabriklayman. Siz shuncha darajaga olib kelganlaring, birinchi sinfdan boshlab o'qitdilaring. Shuncha erkaliklaringiz bo'lsa, uzr, kechirasizlar. Qattiq gapirgan bo'lsak ham, shuncha erkaklaringiz ko'tarishlariga mingdan ming rahmat ustoz. Maktab chog'lari